Вратарь kuchli, вратарь kuchli. Shuhrat, nima bor? Shunda hozir nima ideya? Odam kamligi uchun вратарь стенка qilamiz. Врата ni tashqarisidan qilish kerak, katta врата yurishimiz kerak. Bo'ydan tushirish kerak. Bo'ydan tushirish kerak. Врата ni bo'ydan. Endi man pastdan aylantirib urarsang u. O, Karlosga o'xshabdi. Ha, shunaqa. Bo'ydan tushirish kerak, врата turibdi, katta врата uramiz. Voy, qaytardi. Молодец. Uy. Voy. Вратарь kuchli, вратарь kuchli. Katta врата qalay ekan? Zo'rmi? Parashyutmi? Ketdi ikkinchisi. Ikkinchisi. Давай. Hop, hop. Ты что такое? Давай, uchinchisi. Rangjon. Voy. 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 Avtogol. Gap yo'q. Voy, gap yo'q. Va, gap yo'q, zo'r. Qaytarding-da. Ha, man tushirdim, mana ayta. Manga tushirdilar.